Ramazon oyini 30-35 kunini muborak Makka mukarramada o'tkazamiz deganlar, Xudo xolasa Ramazon oyiga 1 oylik paketlarimizga qabullar ham ochildi. Narxlarini videomiz oxirida tushuntirib o'tamiz hamda $700 umra safariga borish imkoniyatini siz aziz yurtdoshlarimizga tavsiya qilamiz. Buni ham videomiz oxirida to'liq ma'lumotga ega bo'lsalaring bo'ladi. Inshaalloh bizda juda ham chiroyli chegirmalarimiz e'lon qilingan. 4-dan 5-ga o'tar kechasi uchadigan Farg'ona Madina yo'nalishidagi reysimizga siz aziz yurtdoshlarimiz uchun $700 qildik. Agarda vizalaring bo'lsa, vizalaring yo'q bo'ladigan bo'lsa $800 bo'ladi. Inshaalloh Xudo xolasa 1 oylik paketlarimizga keladigan bo'lsa 30 kun 35 kun davomida bo'lasizlar. Xudo xolasa Madinada 3 kun, qolganini Makka mukarramada o'tkazasizlar. Inshaalloh bu paketimizning narxini $1700 qilib belgilaganmiz. Endi sharoitlarga to'xtaladigan bo'lsak, Madina Munavvarada 200 metrdan 400 metrgacha, Makka mukarramada 1,5 kilometrdan 2 kilometrgacha bo'lgan gastnitsalar. Madinada 2 mahal, Makkada 3 mahal o'zbek milliy taomlari. Ramazon oyida 2 mahalliy rejim. Madina ziyoratlari, Makka ziyoratlari Qizil dengiz sayohati firma hisobidan qo'shib beriladi. Ramazon oyiga kirgan sari ziyoratlar to'xtatiladi, faqatgina ibodat uchun boriladi. 5 mahal namozni Harami sharifda o'qishlikni niyat qilib boriladi inshaalloh. Xudo xolasa undan tashqari yuqori yilli malakali 50 boshlar hamsafarligi inshaalloh xavfsiz va mukammal umra qilishlik imkoniyati sizlarga beriladi. 50 boshlarimiz reysga to'g'ri kelsa birga borib birga kelishadi. Mabodo to'g'ri kelmay qolsa yo'l boshlovchilar olib borib hamda qaytayotganlarida qaytarib olib kelishadi. Inshaalloh aeroporti Centrum Holidays bejiklari, Centrum Holidays kamzillari, Centrum Holidays sumkalari beriladi. Qaytayotganlaringda 5 litrli Zamzam suvlari hadya sifatida taqdim etiladi va inshaalloh yana aziz vatandoshlar doktor xizmatlarimiz bor. Ota-onalaringizni sog'liqlaridan boxabar bo'lib turishlik uchun. Xo'p, biz endi sizlarga reyslarimiz to'g'risida ma'lumot beramiz. 10 fevral Farg'ona Jidda yo'nalishidagi reysimiz $980 dan, 17 fevral Farg'ona Jidda $1100 dan, 24 fevral Farg'ona Jidda $1200 dan. Xudo xolasa endi yana bizdagi reyslarimiz 7 fevral Farg'ona Madina, 14 Farg'ona Madina, 8 Namangan Jidda yo'nalishidagi reyslarimizni narxi $995 dan qilib belgilangan. Bundan tashqari 15 Namangan Jidda, 21 Farg'ona Madina yo'nalishidagi reyslarimiz esa $1050 dan qilib belgilaganmiz. Toshkentdan 3, 5, 7, 10, 12, 14, 17, 19, 21, 24, 26, 28 fevral Toshkent Jidda yo'nalishidagi reyslarimizni $995 dan qilib belgilaganmiz. 7, 14, 21, 28 Toshkent Madina yo'nalishidagi reyslarimiz esa $1050 dan qilib chiqarganmiz. Inshaalloh Ramazon oyi Laylatul Qadr kechasi hayit namozini o'qishlik uchun 14 kunlik paketlarimiz Xudo xolasa 3-10 mart sanalariga, yana oraliq sanalarga o'sha Laylatul Qadr kechasi hayit namozini o'qib kelishlik imkoniyatini beruvchi 3-10 kunlik paketlarimiz $1375 dan qilib chiqarildi. Siz aziz yurtdoshlarimizga hoziroq ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqib bemalol o'zlaring joylaringni bron qilsalaring bo'ladi. Inshaalloh Toshkentdan, Farg'onadan, Namangandan 3-10 kunlik uchun qabullarimiz ochilgan. Xuddi shuningdek 1 oylik Ramazon paketlarimizga ham Toshkentdan, Farg'onadan, Namangandan qabullarimiz ochilgan. 1 oylik paketimizning narxini $1700 dan qilib belgilaganmiz. Bizda bordi keldi biletlar oldindan olinadi. Qaytishlaringdan xavotir olmaysizlar Xudo xolasa. Inshaalloh O'zbekistonning 12 ta viloyatidan ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqib bitta qizil pasportlaringni tashab, rasmiy Centrum Holidays hisob raqamlariga to'lovlarni amalga oshirishlik imkoniyati sizlarga beriladi. Hoziroq ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqib, to'liq ma'lumotga ega bo'linglar.